Tillolari yaxshi bo'ladi, hech qanaqa qo'shilmagan, ya'ni ko'pi judayam zo'r zo'r tillolari bo'ladi. Man o'zim olgandim, O'zbekistonga olib borib tekshirtirganimda bularni, Malayziyani tillasini toza, qo'shilmagan ekan deb aytishdida, ya'ni sifati yaxshi ekan tillasini, tillalari. Har xil brasletlar bor bu yoqda, zo'r zo'r narsalari bor xudolar. Masalan, o'zingizlar uchun ishlatish uchun olmoqchi bo'lsangizlar yo sovg'aga olmoqchi bo'lsa, hammasi оригинальный narsalar, produktlari original. Anavi Body also judayam zo'r, anavi losyon, bu badanga sepadigan spreylar, hamma shampun, nimalar, hamma narsasi bor bularni. Losyonlari, гель для душа lari rosayam hidi yaxshi. Bu ham bir Victoria Secretni bitta nimasida, o'shanga o'xshash bitta brend sherigida, ya'ni lekin yaxshi. Man ishlatganman olib, bulardan yoqqan, нормальный. Victoria Secretniku endi hamma bilsa kerak, zo'r narsalari, judayam yaxshi, manga yoqadi. As the day winds down, set an alarm if you know you're starting your way on the right note. Either a cute app from Google on Android, Spotify will start your morning with the perfect soundtrack to wake up to. Or hear a Pijama 439. You hit the snooze button. This is right ni? Tap the bell. 499. 99. 499. Discount don't have, only this price? No Right. discount. Ha, 499 ringgit ekan mana pijama. Bu uzuni, manimcha, bu shortiki bo'lsa kerak. Ha, short ekan, mana shortiga 39 ekan, ya'ni. Short for 439. Short. Yana qizlar, o'rtoqlar, original. Baby, don't you know I'm good? Badiiy soat va sumkalar. Chanel, Coach, hamma brendlar bor. Chanel sevaman deydi. Rosayam hidi yoqadi. Hammani hidi yoqadi. Victoria's Secret. Yana Lancomeni ham hidi zo'r. Judayam hidi yoqimli. Endi hammani вкус i har xil bo'ladi. Kimga qanaqa. Mana shu ham zo'r anavday. Lekin qimmatda. Man ishlatib ko'rdim. Estee Lauder Serum, mana shu Serum moisturizingini bunaqa sezmadim. Lekin sezmadim, bunaqa o'zgarish sezmadim, bilmadim nega, yo manga shunaqa tuyuldi, yo e'tibor qilmadim ekan. Mana shuni ham bitta zo'r deydi. Diorni hidi ham yaxshi. Hammasimiz bitta ikkitasi yoqadi uncha. Bir xil духи larni hidi sassiq bo'ladi. Qimmatda sassiq bo'ladi, bilmadim, balki boshqa insonlarga yoqar u hidlar. Anu, manga yo'q. Manga qanaqadir unaqa. Mana shu. SK2dan ham ishlatdim, qizlarjonlar. Reklamami deyman. Ishlatmagan kosmetikam qolmagan, ay. O'zimcha endi yosh bo'ladi, chiroyli bo'ladi deb ishlatibman. Bilmadim. Manga unchalik anaqa qilmadi. Hech nima o'zgarmadi-de, hayron bo'ldim. Yaqinda bitta tekshirtirgandim yuzimni. Shunaqa chiqarib berdi, endi o'zim qo'rqib ketdim. Manimcha, bu apparatlar yolg'onchi bo'lsa kerak. Mana bunaqa emas, chunki man o'zimni bilaman-u, yaxshi o'zimga уход lar qilaman, yuzlarimga yaxshi qarayman. Mana shu ham Koreya brend, qizlar. Man bu zo'r. Rosa ishlatdim o'zi ham. Anu nimasini, питательный sini, mana bunaqa питательный sini zo'r ishlatdim, vitamin Csini ishlatdim, zo'r ekanligi yoqdi. Koreya brend. Hozir ishlatayotganim anu Kiehl's deganni ishlatyapman. Qayerga, Amerikami, qayerga edi? Uch tugasin, endi keyin olaman. Bo'lmasa olib tashlayveryapman, olib tashlayveryapman. Ishlatilmay qolib ketyapti. Mana shu Sembona ham arzon narsalari. Bunaqa arzon emas-ku, 100 qancha, 200 ringit, ya'ni 50 dollarga yaqin turadigan nimalari ham yaxshi. Oyoq kiyimlari. Мужской ekan bu. Kirish kerak ichkariga. Mana Lauri degan magazin, qizlar, hozir Lauri degan magazin, bu yerda faqat original sumkalar sotiladi. Faqat originalni. Hozir man sizlarga ichkari kirib ko'rsataman narxlarni. Yang ini pun 13.000 kalau dijual. Yang berapa tu? Ini okey, ini Levoy, yang ini Levoy. Ini memang ini. Ini macam Qizlar, bular original sumkalar. Hammasi originalviy. Ini 20.000. Qimmat, ya'ni. Mana kichkinani o'zi 6000, 6000 ringit ekan. Ha. Mana pastdagilari ikkitasi 5000, ya'ni 2,5 mingdan yozib qo'yibmiz. Ikkita sumka 5000 ringit. 5000 ringit nechi pul bo'ladi? 1000 dollardan oshadi. 1000 dollardan oshadi. 4000 dollar, 4000, 4000 ringitda qancha, 5000 dollarga yaqinda, nechi pul ham. Mana bular ham hammasi original ekan. Pradalar mana. Pradalar bor. Hozir necha pul ekan? Prada ikkitasi 4000 ringit ekan. 4000, ya'ni 1000 dollarga yaqin turibdi. Tapi tak jual. Ini satu je jual. Yang lain semua beli. Sebab kita mau pada fokus pada brand. Kelar qizim, sumkalar, qimmatbaho. Bittasi 4000, 2000 ringitdan. Hammasi 2000mi? Ha, 2000 ekan bu yerda. Любой sumka 2000 ekan. Ya'ni ikkitasi 5000, 4000 yozib qo'yibdi-yu. Духи lar mana. Giorgio Armani, Giorgio Armani. Menga yoqmadi Giorgio Armanining rangi. Balki yaxshisi bordir, bilmadim. Hech ko'rmadim. Bir marta olaman deb hidlab ko'rdim. Qanaqadir hidi manga uncha tushmadi. Man bu o'tgan marta sizlarga anavi nimani ichida ko'rsatuvdim, esinglarga tushdimi? Kim ko'rgan bo'lsa agar videomni, nima edi, anavi kosmetik magazin Sephorani ichida ko'rsatgandim, eslaysizlarmi? Qimmat, 500 qancha ringitdan, ya'ni qimmat emas, normal narxi. Endi hamma ham unaqa sepolmasa kerak manimcha. Lekin hidi unaqa vau emasda, endi bilmadim. Hammani hidi har, вкус i har xil-ku. Balki yaxshidir. Balki yo'q. Berapa? Mana narxlari. Coach. Bu ham yaxshi brend hidi. Mana bu Love Story degani zo'r hidi. Chilisi ham yaxshi. Calvin Klein. Dior.